Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalomni qurbonlik qilishlikka olib ketishlikdan oldingi bo'lgan voqealarni izhor qiladilar. Uyiga kirib, onasi Hojar onamizga aytgan ekanlar: "Bolangni kiyintirib ber, bir joyga olib borib kelaman, o'ynatib kelaman" deb. Onasi chiroyli kiyintirib bolasini qo'shib berdilar. Ibrohim alayhissalom bolasini olib ketyaptilar. Bola otani oldida yugurib yelib ketyapti. Otasi uni qurbonlik qilishligi to'g'risida xayoliga ham kelmayapti. Ibrohim alayhissalom o'g'illarini olib borib, o'sha Mino vodiysiga, hozirgi hojilarimiz to'planib turgan joyda qurbonlik qiladigan makonga olib bordilar. Shundan keyin, azizlar, Ismoil alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalomga bir gap aytdi, azizlar. "Jon, modomiki meni bo'g'izlar ekansiz, sizga ba'zi bir iltimoslarim bor." "Nima iltimosing bor?" "Mani qo'limni bog'lab qo'ying, otajon", dedilar. "Nega, bolam?" dedi. "Aytishadi-ku, ota, jon berish og'ir deb. Siz meni bo'g'izlaganingizda jon beryatib bilmasdan qo'lim qimirlab ketib sizni urib yuborsam, otasini urgan farzandlari qatoridan bo'lib qolmay deb qo'rqyapman", dedilar. Ibrohim alayhissalom yig'ladilar. Yana ikkinchi vasiyatini aytdilar: "Ko'ylagingizga va mani kiyimlarimga qon tekkizmangki, onam ko'rib ko'ngillari buzilmasin. Onamni oldiga man tengi bolalarni ko'rsatmay turingki, ularni ko'rib onamning qalbi mahzun bo'lmasin." Mana shu gapni aytdi. So'ng yotkizib, endi qurbonlik qilaman deb turuvdi, o'g'illari yana o'zgardi. "Otajon, to'xtang", dedilar. "Qo'limni yeching." "Nega, o'g'lim, o'zing aytding-ku?" "Yo'q. Ibrohim alayhissalom o'g'lini majbur qilib, qo'lini bog'lab turib qilib qurbonlik qilgan ekan degan tarixda qolmasin. O'z ixtiyorim bilan Alloh yo'lida yotganimni hamma bilsin, qo'limni yeching", dedilar. Qo'lini yechdilar. Shunday o'g'ilni bergan Allohga shukrona aytib, oxir oqibat pichoqni o'g'lini bo'g'ziga olib bordilar, azizlar. Lekin pichoq kesmadi. Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, Ismoil alayhissalomga o'rniga qo'y keltirib, biz endi uni o'rniga boshqa zabih qiladigan ulug' birni fido qildik. Ya'ni Jabroil alayhissalom osmondan bir jannatdan qo'y olib tushib, "Mana shu qo'yni qurbonlik qiling", dedi. Bu siz uchun bir imtihon edi, xolos. Hech qachon Alloh bandaga zulm qilmaydi. Faqatgina bir imtihon edi. Va bu imtihondan ota ham, bola ham, ona ham nihoyatda chiroyli o'tdi. Mana shundan keyin Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalom o'rniga Jabroil alayhissalom olib kelgan qo'yni qurbonlik qildi. Shundan beri har yili Qurbon hayiti kuni qo'y so'yamiz. Ba'zan bizdan odamlar so'raydi: "Domla, qo'yni qanaqasini so'yaylik?" Chiroyligini so'ying, chunki bu o'g'lingiz o'rniga fido bo'lyapti.